siz O'zbekiston xalq yozuvchisi O'lmas Umarbekovning Charos nomli hikoyasini tinglaysiz. Erta tong. Endigina ko'tarilgan oftobning iliq nurlari derazalarga tushib, uylarni yorita boshlagan edi. Ishga vaqtliroq borish, to'g'rirog'i oltin kuz havosidan to'yib nafas olish ishtiyoqida uydan chiqdim. Biroz etni junjitadigan shabada yesardi. Kechasi yomg'ir yog'ib o'tibdi shekilli. Asfalt yo'lak nam. Muylishdan o'tib katta ko'chaga chiqqanimda ko'k darvoza oldida turgan bir bolaga ko'zim tushib qoldi. Oyog'ida dadasiniki bo'lsa kerak, katta kalish. Bir tomonga qiyshayib, ko'zlariga tushib turgan qalpoq ham o'ziniki emas. Yaqinroq bordim. Bola ko'zlarini ko'chaga tikkancha ishtaha bilan qars-qurs qilib alla narsa yerdi. Havasim kelib ketdi. Nima yapsan, oshna? Dedim yoniga yaqinlashib. Uzum, dedi bola qalpoq ostidan ko'zlarini menga tikib. Keyin qo'ynidan bir nima oldi. Bu yetirib turgan katta bir bosh qora charos edi. Oling, u shunday dedi-da og'zini katta ochib iljaydi. Sovuqdanmi yo uzumning rangidanmi lablari ko'm-ko'k ko'karib ketgan edi. Oling, dedi bola yana. Lekin o'zi javobini kutmasdan bir g'ujum uzumni og'ziga tashladi-yu, bir-ikki karsillatib yutib yubordi. Yo'lga tushdim. Ammo yo'lning yarmiga yetganimda bolaning qo'lidagi charosdan, shunaqangi yetilgan tim qora charosdan biram yegim kelib ketdi. Qani endi bir boshi bo'lsa-yu, xuddi shu boladek kars-kurs suvni sachratib yesang. Bolaligimizda ko'pincha shunday qilardik. Bizning qishloq bog' qishloq edi. Katta bog' deb bekorga atashmagan. Qishloqning orqa tomonida esa es bilaman katta uzumzor bor edi. Atrofi pastak paxsa devor bilan o'ralgan bu uzumzorning 100 xil rangdagi uzumlari hammaning havasini keltirar, o'tgan ham, ketgan ham suq bilan qaramay iloji yo'q. Biz bolalar uchun esa uzumzor sirli bir dunyo. Hammamizning uyimizda Husaynimi, buvakimi yo boshqa xil uzum istalgancha bo'lsa ham, shu bog'dagi uzumlardan ko'zimizni uzolmasdik. Hammanikida uzumdan ko'p barg bo'lsa, bu bog'ning ishkomlarida barg deyarli yo'q edi. Po'sti shilingan oppoq tol poyalariga oq, qizil, sariq, qora marjonlar go'yo g'uj-g'uj qilib osib qo'yilgandik. Bir kuni o'qishdan qaytayotib, bolalardan 5-6 ta shohrog'imiz bir joyga yig'ildik-da, o'g'irlik qilishga qaror qildik. Kitob daftarlarini kichik bolalardan berib yuborib, poylay boshladik. Ko'chada hech kim qolmadi. Hamma yoq jimjit. Sekin devorga yaqinlashtikda bitta-bitta boqqa tushdik. Uzum. Og'zimiz ochilib qoldi. Bir chekkadan uzib ketaverdik. Bir qo'l bilan yulib qo'ynimizga solamiz, bir qo'l bilan og'zimizga. Bir pasta qo'ynimiz to'lib ketdi. Kimdir cho'ntaklariga, do'ppisiga ham solib oldi. Endi ketamiz deb turgan edik, uzoqdan "Hoy, kim bor?" degan ovoz eshitib qoldik. Sheriklarim tipira-tipirga olib qochib qolishdi. Men bo'lsam, uzumni ko'p yeb qo'yganimdanmi, yo qattiq qo'rqib ketganimdanmi, qimirla olmay qoldim. Nima qilishimni bilmay ko'zimni chirt yumdimda, joyimda turaverdim. Qancha turdim, bilmayman. Ko'zimni ochsam, ro'paramda qizil etik, oq yaxtak kiyib, ustidan ko'k qiyiqni bog'lab olgan baland bo'yli bir chol jilmayib turibdi. Qaltirab ketdim. Qo'rqma, qo'rqma bolam, dedi u mayin tovush bilan. O'zim kerak ekan, aytmaysanmi? O'zim uzib berardim.
Bunday muomalani men sira kutmagandim. Yig'lab yubordim. Ko'zimdan oqqan yoshni artish uchun qo'limni ko'targan edim, ko'ylagim ishtonbog'imdan chiqib ketib, qo'ynimdagi uzum yer bilan bitta bo'ldi. Ammo chol e'tibor bermadi. Ko'rgan bo'lsa ham o'zini ko'rmaganlikka solib, meni yupata boshladi. Yig'lama. Nega yig'laysan, tentak? Dedi u boshimni silab. Bir bosh olibsanlar, ikki bosh olibsanlar, nima bo'pti? Kamayib qoladimi? Qara bu uzumlarni, qancha axir, hammaga yetadi. Qani? Qani bu yoqqa yur. Chol qo'limdan ushlab, yetaklab ketdi. Bog'ning o'rtasidagi ishkomga kirdim. Ishkom to'la yong'oqdek, yong'oqdek keladigan qora charos edi. Tuzukmi? Dedi chol menga qarab va kulib qo'ydi. Ko'kragiga tushib turgan qalin oppoq soqoli silkinib ketdi. Tuzuk bo'lsa, shundan uzib beraman. U qiyg'iga osib qo'ygan pichog'ini qinidan sug'urib, uzum uza boshladi. Bir pasta yaktagining ikkala bari to'lib ketdi. Mana bolam, ol. O'rtoqlaringga ham olib bor. Men apil-tapil uzumni qo'ynimga solib, ko'chaga yugurdim. Rahmat aytish ham esimdan chiqibdi. Eshiktagiga yetganimda orqamga bir qarab qo'ydim. Chol menga tikilganicha jilmayib turardi. Shu-shu deyarli har kuni boqqa charos yegani kirib turadigan bo'lib qoldim. Ammo bu uzoqqa bormadi. Shaharga ko'chib ketdik. Mana shundan beri qancha yil o'tib ketdi. Oradan 2-3 kun o'tmay katta boqqa qarab yo'l oldim. Eski qishloq ancha o'zgarib ketibdi. Anhor yoqalab qishloqning orqa tomoniga o'tdim-u sevinib ketdim. Uzumzor. O'sha qadim uzumzor. Avvalgiday yashnab turardi. Devor ham o'sha devor, faqat tekis qilib suvab qo'yilibdi. Tagida 3-4 ta bola yong'oq o'ynab o'tiribdi. Boqqa qaradim. 100 xil rangdagi uzumlar oppoq tol poyalariga atayin terib qo'yilgandek g'uch-g'uch. Oshna, dedim bolalardan bittasini chaqirib. Menga qara, bu uzumchi ota shu yerdami kellar hozir, bilmaysanmi? Bola g'alati nazar bilan qaradi-da, do'q aralash so'radi. Siz kimlari bo'lasiz? Hech kimlari. O'zim shunday ko'ray deb keldim. Uzumchi buvam yo'qlar, bultir o'lganlar. Seskanib ketdim. Butun vujudimni titroq bosdi. Menga hayron bo'lib tikilib qolgan bolalarga e'tibor bermay, sekin orqamga qayta boshladim. Lekin yura olmadim. To'xtab qoldim. Qancha turdim, bilmayman. Bir mahal orqamdan "Qani, hoy bolalar, bolalarov!" degan ovoz eshitildi. Shartta uzumzor tomonga o'girildim. Devorning orqasida oppoq yaktagining etagiga to'latib uzum solib olgan bir yigit jilmayib turardi. Men to o'zimni o'nglab olgunimcha bolalar etakni bo'shatishdi, yigit uzumzor ichida g'oyib bo'ldi. Kim bu? So'radim haligi boladan boqqa ishora qilib. Uzumchi buvamning o'g'illari. Yuragim o'ynab ketdi. Bog' tomonga yugurdim. Devorga yetganimda chaqirmoqchi bo'lib og'iz juftladim-u, lekin darrov aynidim. Oyog'iga qizil etik, yaxtak ustidan ko'k qiyiq bog'lab olgan baland bo'y yigit ishkomlar orasidan bitta-bitta qadam tashlab borardi. Unga tikilar ekanman, yoshligimning shirin xotirasi. Uzumchi boboni ko'rgandek bo'lib ketdim. Thank you.
siz O'zbekiston xalq yozuvchisi O'lmas Umarbekovning Charos nomli hikoyasini tingladingiz. Hikoyani Ernazar Yorbekov o'qidi.